sertifikatlaştırış standart sohbasında muammolar bu arada. İşlab çıkartıcılarına kanakadır bir toskırlıklar bölgeden şeyleri bu arada. Kuruluş yönelişlerde, çünkü o şey sohbalarda standartlar yeterli derecede işleme yaptı degen köp savollar doğrulattı. Mesela şahsen ben özüm deyim. Ayrım kuruluş kampanyalar tan narxini tushirish yoki bir mahsulotni arzonlashtirishni bir ketidan quvlaganlar, sertifikatlanmagan yoki bir qanaqadir laboratoriya nazoratidan o'tmagan mahsulotlarni qo'llanishi holatlari bo'lyapti. Ishlab chiqarish texnologiyasini uni kimyoviy moddalar bilan boyitmay, lomdan olib, to'g'ridan to'g'ri eritib olib, uni armatura deb chiqargan korxonalar ham mavjud edi. Bundan ishladik. Juda ko'pchilikda shubha bordi. Masalan, palma yog'i katta miqdorda kirib keladi, inson salomatligi uchun juda ziyon bu yog' o'z aslida texnik moy deyiladi bu deb palma yog'i bo'yicha ham qanaqadir bir tekshiruvlar, qanaqangidir ma'lumotlar bormi? Bugungi kunda unaqa juda bir oziq-ovqatlicha to'la bir palma yog' degan narsaga men qo'shila olmayman. Bu sizlarda laboratoriya yo'q, qaydan buni aniqladinglar deb. Biz aytdikki, bu mana bu laboratoriyaning ko'rsatkichi. Akkreditatsiyani ixtiyoriy tusga o'tkazdik. Majburiy emas akkreditatsiya. Korrupsiya holatlari ham o'sha sertifikatlash orasida ayrim holatlarda mavjud edi. Biz bilganimiz halol sertifikat masalasi haqida ko'p aytildi, lekin ko'pchilikda ko'rmadik-da biz halol sertifikatni. Shu bo'yicha hozir qanaqa ishlar, qanaqa holatda, misol uchun halol sertifikat berilyaptimi? Eksport mahsulot bo'lsa, beriladi. Standartni o'zini strukturaviy jihatdan olganda, standartlashtirish, sertifikatlashtirish, metrologiya va akkreditatsiya masalasi bor-da. Juda ko'p rivojlanayotgan davlatlar, rivojlanish yo'liga kirgan, islohot qilayotgan davlatlarda ko'rsak, akkreditatsiya bilan standart, sertifikat, metrologiya yo'nalishi bitta tashkilot ichida bo'lmaydi-da. Buni odatda ajratib yuborishadi. Shu fikrga qanday qaraysiz? Masalan, akkreditatsiya bir alohida bo'lish kerak emasmi? Aytaylik, masalan, Vazirlar Mahkamasining qoshidami yoki men boshqa balkim bironta strukturada bo'lar yoki alohida bo'lar ular, alohida bir agentim bo'lib. Chunki nima desangiz, bu o'rtadagi manfaatlar to'qnashuvini yuzaga keltiradigan holat sifatida qabul qilinganda ko'pchilik tomonidan. Bu bo'yicha qanaqa fikrlaringiz? Mana shu oxirgi 3 yilga bir nazar tashlasak, standartlar instituti qayta tashkil qilindi. Mana texnik jihatdan tartibga solish agentligi mana tashkil qilganda standartlarga oid vakolatlar standartlar institutiga berildi. Ya'ni standartlar instituti standartlarni ro'yxatdan o'tkazish, standartlarni qabul qilish, uni bir texnik qo'mitalar bilan ishlash, tarmoqlarning texnik qo'mitalari bilan ishlash vakolati berildi. Meteorologiya xuddi shunday institutni tashkil qilindi 2017-yilgi prezidentimiz qarorlari bilan va meteorologiya yo'nalishini modernizatsiya qilish, etalonlar xarid qilishi, etalonlar bilan moddiy texnik bazani rivojlantirishga juda katta e'tibor berildi. Men shuni aytishim kerakki, 2017-2018-yilga qadar O'zbekistonda etalonlar soni 9 ta xolos edi. Bugun mana shu davlat rahbarimizning e'tibori, hukumatning e'tibori ko'magi natijasida bugungi kunda o'zida 23 ta etalon mana shu O'zbekistonda ishga tushirilib, o'rnatilib, 23 ta etalon turli xil sohalarga bugun xizmat qilyapti. Yuqori aniqlikni o'lchashda xizmat qilyapti. O'lchov birliklarini ta'minlashda xizmat qilyapti. Va mana shu yangi qaror bilan yana 70 ta etalon xarid qilinishi belgilab berildi. Bu O'zbekistonda sanoatlashgan O'zbekistonga mana harakat bo'lyapti, mana sanoatlashgan mana kundan kunga sanoat korxonalari paydo bo'lyapti. Bugun O'zbekiston sanoatlashgan davlatga aylanyapti. Shunga xizmat qiladigan milliy meteorologiya xizmatini ham xuddi shunday muvofiq ravishda ta'minlashga qaratilyapti. Endi siz aytganingizdek akkreditatsiya markazi. Akkreditatsiya markazi nomi ham o'zgartirildi. Agar oldin standart agentligi huzuridagi akkreditatsiya degan bo'lsa, hozir O'zbekiston akkreditatsiya markazi bo'ldi. Uni faoliyati xalqaro standartlarga muvofiq to'liq o'zini faoliyati o'zi yuritadi. Uni moliyaviy ishiga aralash bizda haqimiz yo'q. O'zini personalini, o'zini kadrlarini o'zlari tayinlashadi. Respublikada akkreditatsiya sohasi, sertifikatsiya sohasi bilan shu aytgandek manfaatlar to'qnashuvi bo'lmasligi uchun standart agentligi, ya'ni eski standart agentligi bilan hozirgi texnik jihatdan tartib solish agentligi bilan akkreditatsiya o'rtasida memorandum kelishuvi imzolangan. Bu o'sha xalqaro tajribadan kelib chiqib, xalqaro standartga muvofiq, ya'ni uni faoliyatiga biz aralashmaymiz. Lekin uni o'zini mana shu agar bunday yondashsak, xalqaro tajribada qanaqa
har bir sertifikatlash idorasi faoliyatiga oid standartlar bor. 17.025, 17.061, 17.011 dedi seriya standarti, standartlar seriyasi. Shu standartga muvofiq ular ishlash kerak sertifikatlash idoralari. Sinov laboratoriya shu standartlarga muvofiq ishlash kerak. Demak, buni standartlar bilan belgilab qo'ydi ishlashi. Akkreditatsiya markazining faoliyatini ham xalqaro standartini qabul qildik O'zbekistonda. Va shu xalqaro standartga muvofiq o'zining faoliyatini yurityapti. U yerda masalan oldin akkreditatsiya standart agentligini ichida bo'lgan, boshqarmasi bo'lgan. Bugun alohida bir tizim bo'lib, alohida tashkil etilib, alohida ishlashyapti. Va shuni ayta olamanki, xalqaro akkreditatsiyadan o'tish uchun xalqaro IAF va ILAC tashkilotiga akkreditatsiya markazi o'zi ariza berdi. Xalqaro ekspertlar kelib baholanishi kutilyapti va xalqaro darajada tan olinishdi. Markaz sifatida mana qarang, farqi nimada iborat? Akkreditatsiya markazi xalqaro tashkilotlarda markaz sifatida mustaqil qatnashadi. Masalan, bizning idora, agentlik u xalqaro tashkilotlarda biz yig'ilishlarda ham qatnashmaymiz, u yerda biz a'zo ham emasmiz. O'zbekiston nomidan xalqaro tashkilotlarga a'zo sifatida o'zimizni o'sha O'zbekistonni akkreditatsiya markazi ro'yxatdan o'tib, akkreditatsiya markazi o'sha faoliyatini yurityapti va akkreditatsiya O'zbekiston akkreditatsiya markazi sifatida ILAC IAF tomonidan tan olingan idora. Xalqaro tashkilotlar texnik jihatdan tartib solish agentligini tan olmaydi, unaqasiga yo'l qo'yilmaydi, lekin markazni o'zi tan olib, markazni endi mahsuli bo'lmuş akkreditatsiya xizmati va sertifikat xizmatini xalqaro tan olish uchun mana ariza berildi. U ham akkreditatsiya markazi. O'zi saytida ham chiqdi menimcha. U to'laqonli o'zi faoliyatini o'zi yuritadi. Endi mana shu masalada ham o'z fikringiz qanaqa? Misol uchun akkreditatsiya tashkiloti yagona va u bironta aytaylik laboratoriyani tekshirgani bordi deylik. Tekshirdi-da o'zini xulosasini beryapti. Endi men ko'proq misol keltirsam, oqni qora desa, endi haligi laboratoriyani xodimi yo'q, bu qora emas, bu oq edi deb o'zini isbotini qanaqa qilib qila oladi? Misol uchun xuddi sudga o'xshab turib o'zini xulosasini beryapti-da, sud tizimida apellyatsiya, kassatsiya instansiyalari bor. Va ular boshqa viloyatlarda umuman boshqa tarkib bilan ko'rishi ham mumkin. Akkreditatsiyani o'zini chiqargan xulosasiga faqat apellyatsiya tarzida markazni o'zi ko'rib chiqqan. Shu sababli qanaqadir bir xalqaro bironta shunaqangi bir tashkilot ham bo'lishi, olib kelinishi to'g'ri emasmi? Qarang, shu bildirilgan fikrni yoki o'sha qilingan xulosani to'g'ri-to'g'riligini ko'rib chiqish uchun, demak, bitta idora emas yoki ikkita idora emas, ko'pchilik ko'rib chiqish kerak. Akkreditatsiya markazining faoliyatini tashkil etishda, shu ham shu xalqaro tajriba asosida 27 ta xususiy sertifikatlash idoralari, vazirlik idoralarida vakillardan iborat bo'lgan kengashi mavjud. Kengashni a'zolari bu cheklanmagan kengashni aytaylik raisini tayinlash ham o'sha a'zolar o'zi tayinlaydi. U yerda o'sha xususiy sertifikatlash idoralari, xususiy laboratoriyalarda idoralarning vakillari, vazirlik idoralarining vakillari qatnashadi. Siz aytgan masala o'sha yerda ko'rib chiqiladi. Endi agar biron bir aytaylik siz aytgandek o'sha bir sertifikatlash idorasini borib faoliyatini o'rganganda u yerda bir e'tirozi bo'lsa, boshqa xususiy sertifikatlash idoralari, boshqa vazirliklar o'rtasida ko'rib chiqiladi. Ya'ni kengashda ko'rib chiqiladi. Yana o'sha masalan agentlikda emas, o'zida emas, o'sha kengashda ko'rib chiqiladi. Shuning uchun bu shunday. Endi ikkinchi qadam. Mana shu farmonda agar bir qarasak farmonda akkreditatsiyani ixtiyoriy tusga o'tkazdik. Majburiy emas akkreditatsiya. Ixtiyoriy tusga o'tkazildi. Ya'ni ixtiyoriy bo'lgandan keyin, demak, bu yerda haligi majburiydan farqi shundan iboratki, bu majbur edi kelishga, majbur edi akkreditatsiyadan o'tishga. Bu xulosasini yozmasa, demak, haligi to'g'ri ijobiy xulosa bermasa, bir qanaqadir faoliyatga salbiy ta'sir qiladi. U faoliyat yuritaveradi bugun akkreditatsiyasiz, lekin o'zini kompetentligini, o'zini darajasini oshirish uchun qarang. Farmonda ikkita yangilik. Akkreditatsiya ixtiyoriy va milliy akkreditatsiyadan o'tmagan holda xorijiy mamlakatni xalqaro akkreditatsiya idorasidan o'tishga ruxsat berildi. Ha, ya'ni hozirgi holatda vaziyat bo'lib qolsa ham xalqarodan akkreditatsiyadan o'tsa tamom. Endi u milliy akkreditatsiyadan o'tmay xalqaro boshqa tan olingan akkreditatsiya idorasidan akkreditatsiyadan o'tsa O'zbekistonda faoliyat yuritaveradi. Xorijiy
sertifikatlash idorasi ham O'zbekistonda laboratoriya ochib faoliyatini yuritish uchun mana shu forma bilan yengillik yaratib berildiki, yangilik qulaylik yaratib berildiki, milliy akkreditatsiyaga ma'lumot kiritib qo'yadi, xorijiy sertifikatlashtirish, masalan, Fransiyaning Bureau Veritas yoki Germaniyaning TÜV sertifikatlarasi bemalol shu yerda o'zini akkreditatsiya borligi uchun mana shu yerda faoliyat yurita oladi. Endi qarang, xorijiy sertifikatlash idorasi kelib ishlashib, mana shu sharoit yaratib berildi. Mahalliy sertifikatlash idorasi xohlagan xorijiy mamlakatdan akkreditatsiya o'tishga sharoit yaratib bergandan keyin bu yerda endi haliga majburiy tusi yo'q bo'lgandan keyin milliy akkreditatsiya idorasi ham demak siz haliga qo'ygan savolga munosib faoliyat yurita olmaydi. Chunki bir marta shunaqa yondashsa boshqa sertifikat idoralari bormaydi. Xizmat haqi qimmat bo'lsa ham bormaydi. Mana raqobat. Xizmat haqi qimmat bo'lsa ham u yerda xizmatida olmaydi. Qayerda shu aytaylik mana Yevropani sertifikat akkreditatsiya idorasining xizmati arzonroq bo'lsa albatta undan oladi. Birinchisi yutug'i xalqaro sertifikat bera oladi, ikkinchisi arzon. Ana endi o'sha mana shunaqa raqobat muhitini yaratish, kengash anaqa sharoit nimasini tuzish bilan mana shu yo'nalishda salbiy oqibatlar bilan mana shu kurashish yo'li mana shu farmonda belgilab berildi. Shuning uchun ham bugun akkreditatsiya markazi endi xalqaro tashkilotlar singari o'zi xalqaro standartga muvofiq obyektiv baholash kerak. Obyektiv baholamasa ertaga uni ham o'zi ertaga kelajagi o'zi bozorini yo'qotadi. Hozir mana aytib o'tdingiz 17025, 17065 ISO, ya'ni bu xalqaro darajadagi standartlar, to'g'rimi? Hozirgi kunga tatbiq qilingan endi bizga tatbiq qilinyapti. Endi shulardagi ma'lum bir talablar bordi. Bu masala bo'yicha o'sha akkreditatsiya bo'yicha gruppalari ham bor ekan o'zlarini. Shularga ham bir qiziqib ko'rdim-da. U yerda ham ko'pchilik aytayotgan bir fikr bor. Ya'ni sertifikat beradigan organ bilan laboratoriya ikkalasi bitta tashkilotda, bitta yuridik shaxs ichida bo'lmasligi kerak. Shu hozirgi ISO-larda ham 17025, 065-larda ham alohida keltirib qo'yilgan, ya'ni laboratoriya mustaqil bo'lish kerak. Ya'ni agar sertifikat beradigan organ bilan ikkalasi bitta ichida bo'lsa, shunga sertifikat berib yubor, yaxshi deb laboratoriyadan o'tkazib yubor. Bizga kerak edi shu deb boshlig'i aytishi mumkinmi? Shuni bir qanaqadir ertaga laboratoriyalarni alohida qilib ajratish bo'yicha ham bir ishlar olib borilyaptimi? Hozir akkreditatsiyadan kelganda ikkalasini bitta organda deb talab qilishyapti, deyaptida laboratoriyani xodimlari. Mana qarang, bu yerda bir yondashuvni mana qarab chiqish kerak. Demak, sertifikatni rasmiylashtirish uchun tagida sinov bo'lish kerak. Sinov laboratoriyasida. Sinov laboratoriyasi yo'q bo'lsa, bu sertifikatga ishonch bo'lmaydi. Xuddi shu masalada laboratoriya mustaqil bo'lish kerak emasmi demoqchiman? Laboratoriya alohida laboratoriya o'zi laboratoriyani shuning uchun alohida standarti bor. Shu standartga muvofiq ishlash kerak. Standartga muvofiq. Sertifikat darasi to'g'ri kelmasa ham sertifikat haliga sinovini to'g'rini qilib ber deyish bu laboratoriya endi o'zini faoliyatini, o'zini ishini buzyapti. Ayta olmaydi. Lekin yana bitta yondashuv oziq-ovqat mahsulotlariga kelsak. Juda ko'p mahsulot oldin sertifikatlashardi. Juda ko'p mahsulot. Juda ko'p tadbirkorlardan shu jarayonda bojxona rasmiylashtiruvida ham juda ko'p e'tiroz bo'lardi. Mana bu hech bir yashiradigan narsa emas, haqiqiy o'sha yerdagi e'tiroz korrupsiya holatlari ham o'sha sertifikatlash idorasida ayrim holatlarda mavjud edi. Endi ushbu farmon bilan oziq-ovqat mahsulotlarini sertifikatlash ixtiyoriga o'tkazildi. Gigiyena xulosa asosida, ya'ni mana shu xavfsizligini ko'rgan idorasining xulosasi asosida rasmiylashtirildi, bozorga kirib keladi. Endi mana sertifikat ixtiyoriy bo'lgandan keyin demak kimga talab oshyapti? Laboratoriyaga. Sinovini amalga oshirish uchun laboratoriyaga talab oshyapti. Uni sinovi bilan uni standartlarga, texnik reglamentlarga, sanitar norma qoidalarga muvofiqligini tasdiqlovchi laboratoriyaga anaqa oshyapti, talab oshadi va laboratoriya buni tekshiradi. Mana sizning savolingiz, sertifikat darasi buni bunday qilib ber, bunday qilib ber degan narsani ahamiyati qolmadi. Ahamiyati qolmadi. Laboratoriya ko'radi, faqat uni ko'rsatkichlari bor. Miqdori shunday ekan, me'yoriy hujjat bilan shuncha, amalda shuncha. Bo'ldi shu bilan. Mana haligi ikkovini ajratish degan yechimi ham shu yerda mana. Deyarli sertifikat darasini faoliyati ixtiyoriy bo'lgandan keyin u o'zi ixtiyoriy endi akkreditatsiya xalqaro akkreditatsiyadan o'tishga shart va majbur. O'zbekistonda juda katta talab bor eksport
qilinayotgan mahsulotlarini muvofiqligini tasdiqlash. Laboratoriya sinovini qilish mahsulotlarini. Uni o'sha muvofiqligini tasdiqlash va sertifikatlarni rasmiylashtirishga juda katta ehtiyoj bor bugun. Juda katta ehtiyoj. Mana shu sertifikatlashtirish idoralari, oziq-ovqat sertifikatlash idoralari mana endi O'zbekistondagi ishlab chiqaruvchilarga xizmat ko'rsatib, ana endi birinchi yana bitta savolingiz bor edi, akkreditatsiyani talabi. Mana endi o'zini kompetentligini o'zi tasdiqlash kerak. Ya'ni u sinovini chet el tan olish kerak. Uni xodimini malakasini chet el, ya'ni chet eldagi shu buyurtmachi tan olish kerak. Mana bozor munosabatlari, bozor iqtisodiyot sharoitlari mana O'zbekistonda mana shu keng mana shu qo'llanish natijasida ko'ryapsizlarki, sifatga, ya'ni sifatli ishlashga, laboratoriyani sifatli ishlashga, to'g'ri xulosa berishga endi buyurtmachi eksportyor korxona. Agar laboratoriya noto'g'ri sinovini qilsa, sertifikat doirasi noto'g'ri sertifikatini yozmalashtirib qo'ysa, qarang, tubdan o'zgarishda chet elda u kim ziyon ko'radi? Sit ona bu mahsulot eksportyor eksport qiluvchi korxona ziyon ko'radi. Mahsulotiga kuyadi yoki u yerda qaytarib yuboradi. Demak, yo'l kiraga kuyadi, va hokazo kuyadi. Demak, endi korxona sertifikatlashtirishga borganda qog'oz uchun emas, endi bozorda haqiqiy sinovini va haqiqiy sertifikat, ya'ni standart talablarga, bizdagi xalqaro standartga uyg'unlashgan standartlarga muvofiqligini u tasdiqlab berishini talabini qo'yadi. Mana bu yerda o'z-o'zidan har xil korrupsiyaga, har xil o'yinlarga endi qolmaydi. Sertifikatlash idorasi esa o'zini yuqori malakaligini isbotlash kerak. Bo'lmasa, uni xizmatini hech kim olmasa, chet elga hech kim olmasa undan naf bo'lmaydi. Shuning uchun ham o'sha xorijiy sertifikatlash idorasi bo'ladimi, milliy sertifikatlash idoralari bo'ladimi, mahalliy sertifikatlash idoralari bo'ladimi? Bular hozir mana shu juda katta imkoniyat yaratildi. O'zini kompetentligini tasdiqlab kerakli bo'lgan sertifikatni xorijga xizmatini ko'rsatish. Yana takrorlayman, juda katta ehtiyoj bor va buni davlat tomonidan juda katta qo'llab-quvvatlanyapti. Xorijga sertifikatlashtirish agar zarur bo'lsa, o'sha zarurat bo'lsa, standartni joriy qilish, sertifikat sinovlarini amalga oshirish, sertifikatni rasmiylashtirish bilan bo'lgan bog'liq bo'lgan xarajatlarni eksportyor korxonalar uchun davlat qoplab beryapti. Tashqi savdo investitsiya vazirligi huzuridagi eksport ko'maklashish agentligi mablag'lari hisobidan qoplab berilyapti. Va bugungi kunda xorijga chiqish uchun CE markirovka deymizmi, OECD standarti deymizmi, to'qimachilik yo'nalishida, global gap qishloq xo'jalik mahsulotlari deymizmi, hammasini eksport qiluvchi korxonalar ixtiyoriy ravishda yuqori standartlar, o'sha bizda mavjud bo'lgan standartlar, uyg'unlashgan standartlarga muvofiq sertifikatlashtirish idoralariga xizmatini olib, o'sha sertifikatlar bilan chet elga chiqyapti. Ko'ryapsiz-ku, yondashuvni, tizimli yondashuvni farmonda mana shu tub o'zgarishlardan iboratki, har bir bandi juda katta bir mazmunga ega. Farmonni qarori bandlar juda bir katta mazmunga ega. Agar ichiga shunday kirib, uni amaliyotda biz tatbiq qilsak, o'z-o'zidan mana shu korrupsiya bo'lgan yo'nalish, o'z-o'zidan bo'lgan mana shu byurokratiya masalalari o'zini-o'zi yechiladi. Chunki bozor iqtisodiyotida, bozor sharoitida umuman boshqacha yondashuv bo'lish kerak. Yana bitta misol keltiraman. Korxona o'zi uchun xomashyo olib keladi. Mahsulotni ishlab chiqaradi va tayyor bo'lgan mahsulotini ichki bozorda hamda tashqi bozorga olib sotadi. Demak, xomashyoni sifatli bo'lishi kim manfaatdor? Tadbirkor o'zini mablag'iga olib kelyapti, o'zini korxonasiga olib kelyapti, o'zini mahsulotni ishlab chiqarish uchun olib kelyapti. Demak, u yerda ortiqcha sertifikatlashtirish masalalarini ham qo'yish kerak yo'q. Takroriy sertifikatsiyalar kerak yo'q. Chunki u bozorini yo'qotadi agar tayyor mahsulot sifatsiz bo'lsa. Endi mahsulotlar turiga, mana shu farmon yana nimaga e'tibor qaratdi? Oldin bitta yondashuv edi. Mahsulot sertifikat. U xavfli mahsulotmi, murakkab mahsulotmi, soddaroq mahsulotmi aytaylik, shu to'qimachilikda ham tugmasi juda bir xavfli emas, boshqa emas. Hammasiga bir xil yondashuv edi. Farmonga asosan mahsulotlar turkumlanishi, mahsulotlar toifalanishi, sertifikatsiya, deklaratsiya, ya'ni ishlab chiqaruvchi yoki importyorni mas'uliyatini o'ziga olish deklaratsiya instrumentlari qo'llanildi. Ushbu deklaratsiya instrumentlarini qo'llanilishi natijasida tubdan mana shu muvofiqlikni baholash tizimiga tubdan o'zgarishga mana shu yo'l qo'yildi. Bu nima uchun kerak? Milliy sifat infratuzilmani yaratish uchun, mana shu bugun yaratilgan milliy sifat infratuzilmani kengaytirish, rivojlantirish. Mana bugun o'zida ikkita korxonaga borib muloqot qildik. Ichki sifat nazorati,
bozorda sotayotgan mahsulotlarini o'zlarini anonim o'zlarini ichki nazoratlari bilan sotib olib yoki ularga nazoratga qo'yib uni mahsulotini sotayotgan aytaylik dileri to'g'ri saqlayaptimi, to'g'ri sotayaptimi, to'g'ri tushuntiryaptimi degan talablarni ishlab chiqaruvchi qo'yyapti. Mana milliy sifat infrastruktura sifat muhitini yaratish uchun mana shunaqa bozor instrumentlari, bozor sharoitini qo'llashimiz kerak. Davlat nazoratini ham tubdan o'zgartiryapmiz. Korxonaga borib olib, davlat nazoratini qilib, ustida tursangiz, har kun tura olmaysiz. Keragi ham yo'q. To'g'ri. Shart ham emas. Lekin vaqti-vaqti bilan shu davlat nazoratini qilib turish kerak. Mana korxonalarda sifat bo'limlari, o'zlarining laboratoriyalari tashkil qilinyapti. Chunki o'zi sifat uchun kurashyapti. Ertaga endi davlat nazoratini haliga nima deydi, fokusini bozor, ya'ni savdo rastalari bo'ladimi yoki mana shu byudjet tashkilotlari xaridlari bo'ladimi, birjalar bo'ladimi, yani keng miqyosdagi bozor, o'sha rynok deymiz, bozorni da yakuniy iste'mol qilinayotgan mahsulotga bo'lgan talabni va o'sha yerdagi mahsulotga bo'lgan e'tiborni kuchaytirishdan iborat. Shuning uchun ham texnik jihatdan tartibga solish agentligi huzurida departamenti bor. Departamentning vakolatlari, departament nomi ham, mohiyati ham o'zgardiki, mana shu bozorda import bo'ladimi, mahalliy bo'ladimi, hammaga bir xil sharoitda shu imkoniyat yaratib berish. Do'stlarga, shu hozirgi masalalar bo'yicha bitta yana holatga ko'zim tushdiki, kalibrlash bo'yicha ma'lum bir muammolar bor bizda deb ko'pchilik o'zini masalan o'zimiz bloglarimizga ham, shu botlarimizga ham yozishdi, muloqot qilish tarixiy murojaatchilar bo'ldi. Shu kalibrlash masalasida, ya'ni bizda buni sinovini o'tkaza olmaymiz. Xalqaro darajada olib kelishimiz kerak. Xorijdan akkreditatsiya kelib esa bizdan talab qilib turib oladi. Lekin uni milliysini ishlab chiqaradigan standartni o'zi sharoit qilmasdan bu yerdan o'zini tashkiloti kelib bizdan talab qilyapti. Qanchalik darajada to'g'ri bu holat degan fikrlar bo'lyapti-da. Shu masalaga qanday fikrdasiz? Mana qarangda 2019 yil shu xalqaro standartni mana mahsulotni sifatiga ishonishimiz kerak-ku. Mahsulotni sifatini baholayotgan sertifikatlashtirish va sinov laboratoriya xizmatiga ishonishimiz kerak-ku. Agar endi savol mana qarang, uni uskunasi noto'g'ri ishlasa, sinov laboratoriyaning uskunasi noto'g'ri ishlasa, uni ko'rsatkichi noto'g'ri chiqsa, demak sinovning ahamiyati qolmayapti. Sinovni ahamiyat qolmayapti. Ya'ni mahsulotni sertifikatlashtirishda mazmun mohiyat yo'qolyapti. Shularni kalibrlaydigan bir qanaqadir sharoitni standart o'zi yaratib berish kerak-ku. Mana shu 2019 yil shu standart qabul qilindi. 2019 yilda milliy meteorologiya, mana men aytdim, milliy meteorologiyaga davlatning yordami juda katta bo'ldi. Mana etalonlarni xarid qilinishi, undan tashqari kalibrlash uchun o'lchov yuqori aniqlikka ega bo'lgan o'lchov uskunalarini xarid qilinishi mana talab bo'lsa keyin taklif bo'ladi-da, talab yo'q bo'lsa agar laboratoriyaga talab qo'ymasangiz kalibrovkaga ham talab bo'lmasdi. 20 yildan beri shunday yurdi hamma. 19 yil talab qo'yildi va 19 yil talab qo'yish natijasida kalibrovkani qay darajada foizlarini zaifligini qay darajada ko'rinamini bildik. Haqiqatda 2-5% xolos kalibrovka. 20 yildan beri sinov laboratoriyalar bor, 20 yildan beri sertifikatsiya mavjud. Qanday qilib xalq butun dunyoda biz mahsulot xizmatimizni o'sha sertifikatlash idoralari xizmatini xorijiy, ya'ni butun dunyo tan olsin degan davrda qanday qilib u kalibrlamasdi, ya'ni uskunasini to'g'ri ishlashini ta'minlamasdan faoliyat yuritadi degan savol tug'ildi. Mana shu 1-2 yil ichida 19-20 yilda bugungi kunga kelib milliy meteorologiya mana shu hozir o'sha savol qo'ygan sinov laboratoriyalar bilan muloqot qilsangiz, 1 yil oldin shunaqa muammo bor edi. 1 yil ichida hozir 80%ga salohiyat oshdi. Yo'qdan bor bo'ldi. 1 yil ichida uskuna, metodik qo'llanmalar, eng asosiysi milliy meteorologiya instituti mutaxassislarni tayyorladi. Kalibrovka qila oladigan mutaxassislarni tayyorladi va ko'rib chiqdi, oziq-ovqatda qancha uskuna kerak. Shu uskunalarni xarid qilindi. Mana bu yilning o'zida 88 ta uskuna xarid qilishyapti. Hozirda o'zida 50 tasini xarid qilib bo'lishdi. Ya'ni to'liq bo'lib ketdi deganim yo'q, lekin 80% buni endi mana shu yilni, mana shu yilni yakuni bilan kalibrovka O'zbekistonda butun dunyodek, xorijdek
rivojlangan mamlakatlardek kalibrovka xizmati bo'ldi. Endi o'sha kalibrovka xizmatini ko'rsatadigan tashkilot mana bu yil buni yakunlayapti. Yana aytibman, juda to'g'ri aytyapsiz. E'tirozlar 1 yil oldin bor edi. 1 yil oldin o'sha laboratoriya bilan gaplashdik, ular bilan ko'rishdik, aytdik. Talablarni qo'ymasak, o'sha davrda qo'ymasak, hech kim kalibrovkaga o'tmas edi. Bugun endi kalibrovkaga o'tdi. Ayrim holatlarda mijozga xizmatini qilish uchun o'sha sertifikatlash idoralari yoki laboratoriyalar xorijdan ham kalibrovka qildirdi. Etalonni nima uchun kerak deyapsiz, mana sanoat deyapsiz. Etalonimiz yo'q bo'lsa, mahalliy ishlab chiqaruvchi avtosanoat bo'ladimi, elektrotexnika yoki boshqa mahsulot ishlab chiqarish korxonalar bo'ladimi, uskunalarini kalibrovkasini xorijga chiqib, yiliga 1-2 million dollar sarflayotiradi. Mana etalonlarni xarid qilinishi natijasida shu xizmatlar O'zbekistonda bo'ladi. Dollar valyuta tejalyapti, vaqt tejalyapti u yoqqa borib kelishi va mana shu yerda O'zbekistonda mutaxassislar, metrolog mutaxassislar xorijiy tajribaga muvofiq shu yerda xizmat ko'rsata boshlashyapti. Shuning uchun ham etalon, shuning uchun ham o'sha kalibrovka tizimida mana 80% ga 1 yilda erishish bu juda katta yutuq bo'ldi. Milliy meteorologiyani xizmati bugun ko'lami kengaydi. Agar mana 3 yil oldin olsak, milliy meteorologiya o'zi nima degan savolni ham berishimiz kerak edi-da. Mana shu milliy mana prezidentimizning qarorlari bilan 17 yilda meteorologiya institutini tashkil qilinishi, bu yo'nalishga e'tibor berilish natijasi mana 21 yilda biz o'tirib siz bilan bemalol ayta olamizki, mana kalibrlash xizmatini qilyapti, etanollari mavjud, sanoat korxonalariga xizmat ko'rsatilyapti va eng yana bitta narsa fuqarolarga taalluqli bizi juda ham bir qiynab kelgan bitta savol bor edi. Uyimizdagi hisoblagichlarni, gaz, elektr, suv hisoblagichlarini meteorologik xizmatda o'tkazish. Oldin bitta shu xizmatni hisob nima olish uchun juda katta bir nima deydi, byurokratiya mavjud edi, juda katta bir korrupsiya mavjud. Mana davlat xizmatlari orqali buni amalga oshirishning tashkillanishi natijasida davlat xizmatlari orqali nimaga erishildi? Birinchisi, oldin ray elektrosetga borib ariza berish kerak edi fuqaro, uni hisoblagichni yechib berish kerak edi. Yechib bergandan keyin ikkinchi qadami fuqaro o'zi qo'lida olib qayda ekan o'sha buni xizmatini qiladigan, o'sha meteorologiya xizmatini o'tkazadigan deb qidirish kerak edi. U buzilib qolsa, uni remontini qilish kerak edi. Keyin u yerdan olib kelib, yana o'sha ray elektrosetga borib turib, tuman elektrosetga borib turib, mana endi elektr nima deydi, hisoblagichimni qo'yib bering degan 4 ta 5 ta idoraga murojaat, 5 ta bosqichda iborat 4 ta idoraga boradigan bir jarayon edi. Davlat xizmatlari orqali 2019 yil 968 qaror bilan butunlay yondashuv o'zgardi. Puli bitta, ya'ni o'sha 57 ming, ya'ni minimal zarplatani bir fiksirmani belgilandi-da ariza beradigan bo'ldi. Demak, yechib ketishi, ta'mirlanishi, meteorologik qiyosda o'tkazilishi, uni agar almashtirishi va o'rnatishi energiya yoki suv yetkazib berish korxonalari zimmasi yuklatildi. Ikkinchisi, agar vaqtida o'tmasa jarima bor edi. U ham bir ertaga hali kecha o'sha bir qanaqadir holatlarga keltirib, mana muddatida qilmagan ekansiz, shuncha jarima deb yana odamlarga norozilik olib kelardi. Endi ariza berganingizdan keyin vaqtida energiya ta'minot korxonalari o'zini o'lchagich asbob o'lchagichlarini o'sha shuch hisoblagichlarini vaqtida yechib olib kelib o'rnatmasa, fuqaro javob bermaydi. Fuqaro javob bermaydi. O'sha tashkilot javob beradi. U tashkilot javob beradi. Chunki u yo'qotish qilyapti. U energiyani yo'qotishini qilyapti. Endi ko'ryapsiz-ku, mana yondashuvni o'zgartirishdan iboratda hamma narsa. Oldin fuqaroni mas'uliyatida fuqaroning javobgarligida hisoblagichni to'g'ri ishlashi va energiya ta'minotini to'g'ri shu energiyani to'g'ri kelishi. Endi esa energiya ta'minotini korxonasini bu zimmasida. Chunki u yetkazilayotgan energiyani yoki suvni aniq o'lchovi u ta'minotchi korxonaga kerak. Fuqaroning shubhasi bo'lsa, buyurtma beradi, boshqatdan shu tekshirtirib oladi. Yondashuvni o'zgartirishdan. Shu bilan o'ylaymanki, mana bugungi kunda fuqarolar unaqa bir idora-ma-idora hisoblagichdan ko'tarib yurgani yo'q. Albatta muammolar bor, pastda, joyida yoritishlarni qilyapmiz. Shu mahalla komitetlariga borib, milliy meteorologiya borib, mana shunaqa yangi tizim, mana 2 yildan beri ishlayapti.
davlat nazoratini o'rnatilganligi yoritilyapti. Yana bitta narsa, Adliya vazirligining huzurida shu davlat xizmatlarini orqali mana shu ishni tashkillanish natijasida Adliya vazirligi tomonidan juda qattiq nazoratga olindi. O'sha vaqtida hisoblagichlar yechilishi, vaqtida o'rnatilishi bo'yicha juda ko'p ma'muriy jazolarni qo'lladi bevosita rayon, viloyat yoki respublika darajasidagi rahbarlarga. Juda ko'p qo'lladi. Hozir ham bitta-ikkita e'tirozlar eshitib turamiz. Topshirgan kunimga 15 kun bo'ldi. 15 kunda edi buni jami mana shu olib kelib o'rnatib ketishi degan masalalarda ham bugun fuqarolar aytadi, darrov bunga reaksiya qilib o'sha davlat xizmatlari orqali haliga kim endi elektronlik bo'ldi-da u. Qachon ariza berdi? Kimda turib qoldi, qaysi sohada turib qoldi, nimaga bu turdi, nimaga vaqti ketdi degan savolni bemalol qo'yib ma'muriy jazolar qo'llanilyapti. Mana shuning uchun ham mana shu yondashuvni o'zgartirsak, faqat qulaylik bo'ladi va eng asosiysi energiyani yo'qotishlari, hali noto'g'ri o'lchanishlari oldini olindi. Endi yana bitta sohaga oid bevosita savol bor. Misol uchun aytadigan bo'lsak, standart sohasi bu ancha murakkab soha. Bitta standart yoki bitta texnik reglamentni bilish uchun odam juda katta salohiyatga ega bo'lish kerak-da. Masalan, standartchilar bilan o'zlari bilan gaplashganimizda ham standart sohasi standartchilar xuddiki ham yurist ham texnologni jamlanganiga o'xshagan deyshatdi. Bu sohada kadrlar bo'yicha ishlash hozir qanaqa? Masalan, ularni moddiy ta'minoti va kadrlarni yangi kadrlar yetkazib berish uchun qanaqangidir sharoitlar qilinyaptimi? Chunki nima desangiz, juda ko'pchilik sovet paytidagi mutaxassislar edi, bu yo'nalishda yaxshi biladigan texnika texnologiya bo'yicha endi hozir yangilarini chiqarish uchun bir tizim yo'lga qo'yilish kerak-ku. Tizim bor. Oliy ta'lim yo'nalishida standartlashtirish mutaxassislari kafedralari mavjud, texnik universitetlarda, institutlarda shu yo'nalishda mutaxassislar tayinlanadi. Professor yoki ta'lim beradigan shu kafedra yoki ustozlar mavjud. Ular bugun talabalarga darslar berishyapti. Albatta, ta'lim dasturini oliy ta'limdan biriga hozir yondashuvni o'zgartirib, ta'lim beradigan jarayonda xalqaro standart yoki xalqaro normalarga muvofiq ta'lim jarayoni emas, ta'limda jarayonda beradigan ma'lumotlarni hozir yangilash jarayoni ketyapti. Bu bir. Ikkinchisi, siz aytganingizdek, oliy ta'lim institutlari bilan milliy meteorologiya yoki standartlashtirish institutini hamkorligi yo'lga qo'yildi. Mana bitta misol, hududlarda, viloyatlardagi oliy ta'limlar bilan mana shu meteorologiya institutini filiallari hamkorlikda talabalarni kelib malaka oshirish sharoitlari yaratilib, malaka oshiradi. Mana mana shu milliy meteorologiya institutida ham institutlarni kafedralarini bir bo'lagi desak bo'ladi. Mana shu yerda bir anaqa joy bor, o'sha yerda ular kelib malaka oshiradi. Endi masalan oliy ta'lim vazirligini qoshidagi o'sha oliy ta'lim institutlarida sinov laboratoriyasi, yani o'quv jarayonida kerak bo'lgan laboratoriya jihozlarini yangilash. Ham oliy ta'lim o'zi dasturi bo'yicha yangilayapti, hamda milliy meteorologiya ham masalan qishloq xo'jalik va irrigatsiya institutida birgalashib o'sha yerda aniq o'lchovga ega bo'lgan uskunalarni olib borib o'rnatyapti. Nima uchun? O'sha yerda talabalarga dars berganda bevosita qatnashadi. Milliy meteorologiyaning xodimlari, standart institutining xodimlari borib dars berishda qatnashishga, qanaqa 20 minut, yarim soat tushuntirishlar berishga qatnashga harakat qilyapti. Mana shu uzviy bog'liqlikda bu yosh kadrlarning yetib kelishini ta'minlayapti. Endi mavjud ishlab turgan, faoliyat yuritayotgan standartlashtirish sohasidagi xodimlarning malakasini qayta oshirish kerak talab juda katta bo'lyapti. Ushbu qarorda ham, farmonda ham mana shu bizga vazifa qo'yildiki, demak, xorijiy standartlashtirish institutlari, xorijiy mana shu tashkilotlar bilan birga kadrlarni malakasini qayta tayyorlash. Shuning uchun standartlar institutida malaka tayyorlash markazi bor, malakani qayta tayyorlash markazi bor, malakani. Shu yerda mana shu 2,5 mingdan ziyod mutaxassislarni malakasini qayta oshirish, o'rgatish, yangi talablarga o'rgatish vazifalar belgilab berildi. Endi shu o'rinda bir savol tug'iladi-da, masalan, kadrlarni yetishtirish uchun ham eng muhim bo'lgan bir omil yangi o'sha kadrlarni yetishtiruvchi kadrlar. Ya'ni professor, dotsentlar o'sha institutlarda, malaka oshirish markazlarida yetarlimi? Yoki agar yetarli bo'lmaydigan bo'lsa,
Qanaqadir bir shularni ko'paytirishga harakatlar bormi? Kafedra soni yoki domalarda soni yetarli. Minga yaqin mutaxassis chiqadi har yili. Mana endi ishlab chiqarish kengaygan sari kafedralar soni ham oshib boryapti. Kafedralar soni ham oshib boryapti. Talab oshib borgan sari mutaxassislarga. Endi kadrlarni tayyorlovchi o'sha domlalar deymiz yoki qanday siz hozir jumla ishlatdingiz, tayyorlovchi xodimlar o'sha pedagoglar deydi. Pedagoglarni bilasiz, o'sha oliy ta'lim dargohlari ham xorijiy o'ziga sohasiga to'g'ri keladigan xorijiy mamlakatlarda ta'lim beradigan dargohlar bilan hamkorlik qilyapti. Albatta bu xorijiy tajribani olib kelib bu yerda qo'llashyapti. Undan tashqari juda ko'p xususiy ta'lim berish markazlari ochilyapti. Oliy ta'lim institutlari ochilyapti. Juda yangi zamonaviy yondashuv bilan dars berilyapti. Ya'ni ta'lim berilyapti. Shu bilan o'zi raqobat haligi ta'lim beruvchi raqobat shu ta'lim beruvchilarning ustida ham o'zining ustida ishlashga ham nima qilyapti. Endi albatta bu nimada ko'rinadi? Shu muallim domlalarni o'zi faoliyat ustida ishlashi qanday ko'rinyapti deganda, albatta PhD yoki bir aspirantura yoki doktorantura qilgan mutaxassislarning soni bilan mana shu milliy metrologiya standartlar institutida ham oldin deyarli yo'q edi. Ilmiy ish qilaman degan ilmiy ishni qayda qiladi? Oliy ta'lim bir professori bilan birga qiladi. Ya'ni u o'sha ilmiy ishni amalga oshiradi. Mana bugun innovatsiya vazirligi juda katta imkoniyat yaratib beryapti, grantlar ajratyapti. Demak, ilmiy ish qilish uchun barcha sharoit yaratilyapti. Endi oliy ta'lim bilan bevosita ishlab turgan standartlashtirish xodimlari o'zini ilmiy ishini qilish natijasida mana yangi jarayon paydo bo'ldiki, ilmiy ish qilish natijasida yangiliklarni domla ham o'zlashtiryapti, talaba ham o'zlashtiryapti. U albatta endi keyin ta'lim berayotgan jarayonida yangilikni shu qo'llaydi. 7 ta hozir mutaxassis mana shu qisqa davrda 7 ta mutaxassis PhD qilishga bugun loyihalarni amalga oshiryapti. Innovatsiya vazirligi bilan biz tizim tashkilotlar 7 milliardlik loyihalarni innovatsiya vazirligida himoya qilib kerakligini isbotlab hozir loyihalarni amalga oshiryapti. Mana shu birinchi qadamlar ham ilmiy yondashuvni olib kelyapti, ham o'z-o'zidan haligi ta'lim beruvchilar va ta'lim oluvchilarni ustida ishlashga olib kelyapti. Bu ham mana shu katta bir o'zgarish bo'lyapti. Kadrlar masalasida aytganda bitta holat doim ko'z oldiga keladi odamni. Bu korrupsiya. Misol uchun prezidentimiz yangi shu prezidentlikka kelgan paytda Shavkat Mirziyoyev shu gapni aytgandiki, standartda korrupsiya kuchayib ketgan. Ya'ni qo'l qo'yib pulni olib qo'l qo'yib beravergan degan. O'sha davrdan keyin masalan, standart o'zgardi, tan olish kerak, ko'p ishlar qilindi, rahbariyat o'zgardi, xodimlar o'zgardi va hozirgi kunda bu holatga yana qaytib qolmaslik uchun qanaqa bir oldini olish choralari ko'rilyapti? Ana shu xizmat ko'rsatish sohasida, sertifikatlashtirish sohasi, mana shu akkreditatsiya sohasida, meteorologiya xizmatini ko'rsatish sohasida korrupsiya bo'lmasa, demak, o'zi tizimda sohada korrupsiya bo'lmaydi. Buning uchun mana farmonda mana misollar bilan keltirib berdim. Mana sertifikatlashtirishga yondashuv o'zgaryapti. Butunlay o'zgardi. Agar shu yondashuvni shu farmonga asosan o'zgartirilmaganda, men sizga savolingizga javob berish qiynalardim. Hozir yondashuv o'zgardi. Sertifikatsiyaga qog'oz olish nuqtai nazaridan emas, mahsulotning sifatini tasdiqlash, mahsulotning sifatini kafolatga qaratilgan ishlab chiqaruvchi o'zi sifatini tasdiqlaydi, deklaratsiya. O'zini, o'zi mahsulotini, o'zi sifatini tasdiqlagandan keyin korrupsiya yo'q. Oziq-ovqat mahsulotiga sertifikat talab etilmagandan keyin korrupsiya yo'q. Majburiy tushunchadan ketilyapti, mana ixtiyoriyga o'tilgandan keyin. Ixtiyoriyga o'tgandan keyin endi hech qanaqa bu yerda korrupsiyaga o'zi zamin qolmaydi. O'zi qolmaydi korrupsiyani. Hozir menga bitta qiziq savol paydo bo'lyapti ko'pchilikda. Masalan, farmon bilan ko'p narsa erkinlashtirib yuborilyapti, ixtiyoriyga o'tkazilyapti. Bunda sifat tushib ketib qolmaydimi masalan bozorda? Yo'q, yo'q. Qaytaki mana
o'zi mahsulotini, o'zi sifatini kafolatlagandan keyin mas'uliyat o'ziga o'tadi. Ishlab chiqaruvchi o'ziga. O'zi shundoq ham o'zi deydi, lekin endi bu yoqda to'liq o'ziga olyapti. Bu qaror bilan yangi agentlik tuzilishi bilan, farmon bilan mana shu yangi bosqichga o'tildiki, texnik jihatdan tartibga solish me'yor va qoidalarini amaliyotda qo'llanishi nazorat olinadi. Davlat nazorati yo'l qo'yiladi. Shuning uchun bu yoqda ishlab chiqarishga qulaylik, ishlab chiqarishga yengillik, o'zini o'sha mas'uliyati, masalan, hozir mana oziq-ovqat mahsulot ishlab chiqaruvchilar bo'ladimi, boshqa mahsulot ishlab chiqaruvchi bo'ladimi, ixtiyoriy o'zlari sifat menejment tizimlari ISO 9001, 14000, 22000 ISO'larni joriy qilinishi o'zlari hozir sifat kelishyapti-da, bozorda esa buni davlat nazoratini amalga oshirish mexanizmlari farmonda belgilab berildi. Muddat berildiki, nizomlari, tartiblari. Agarda bozorda mahsulot sifatsiz deb belgilanib qolsa yoki aniqlansa, uni bozordan qaytarib chaqirtirib olish nizomini hozir ishlab chiqyapmiz, yozyapmiz. Vazirlik idoralari bilan kelishamiz. Ya'ni qarang, yondashuvni o'zgartirish deganim ishlab chiqarish davrida 3 yilga bir marta bir sertifikat olish emas, yoki importda bojxonadan olib o'tayotganda sertifikat olish emas, endi bozordagi sotilayotgan haqiqiy mahsulotning sifatini doimiy ta'minlashga qaratiladi. Agar sifatsiz bo'ladigan bo'lsa, uni bozordan olib agar sifatsiz bo'lsa, sifatsiz bo'lsa, shu farmonda shunaqa bir yangilik nima qilindiki, sifatsiz bo'lsa, shu ishlab chiqaruvchi yoki olib kelib sotuvchi bozordan qaytib olish kerak mahsulotini. Bozordan qaytib olish degani bu demak, moliyaviy o'zi zarar ko'radi. Ana bir, ikkinchisi, agar bu ishlab chiqarish importyor bo'lsa, O'zbekistonda juda katta bir iste'mol bozori bor. Juda katta davlat O'zbekiston. 6 oyga cheklov qo'yish vakolati berildi. O'sha holatda tadbirkor masalan korrupsiyaviy holat qiladigan bo'lsa-chi, chunki o'sha xodimga masalan standart xodimiga misol uchun pora berib turib yurgani yaxshi undan ko'ra. Qara endi, oldin bitta sertifikat idorasiga shu holat qo'llay olardi. Yoki ayrim shunaqa bir ana laboratoriyalarda bir siz aytgandek ana sertifikat idorasini chiqarib ber boshqa. Bu yerda u mahsulot bojxona orqali kirib keldi. Kirib kelgan mahsulotning ma'lumoti bojxonaga soliq qo'mitasi ketadi. Dastur orqali bu nazoratga olinadi. Ya'ni davlat nazorati qilganda mahsulot olib, sinovini tekshirganda sinov natijasi elektron portalga kiradi. Ha, demak, bu hozirgi nimalar hammasi elektron tarzda. Mana tanlab olindi mahsulot, namuna berildi, laboratoriyaga berildi. Yaxshi bo'lsa ham natijasi kiradi, sifatsiz bo'lsa ham natijasi elektron mana shu portalga kiradi. U to'g'ridan-to'g'ri bojxona qo'mitasiga ketadi va mana bu texnik jihat tartib solish agentligining departamentiga kelib tushadi. Demak, o'sha departamentni bitta xodimi namuna olib laboratoriyaga bergandan keyin laboratoriya mana siz bilan hozir gaplashdik. Ixtiyoriy laboratoriyaga beradi. Qaysi biri shuni qila olsa, salohiyat yetsa, laboratoriya sinovini o'tkazib beradi. Uni bayonnomasini yozib beradi. Endi laboratoriya sertifikatsiya yo'q. U faoliyat yuritish uchun u o'zini ishonchliligini doim davlat unga ishonish uchun hech qachon sifatlini sifatsiz demaydi yoki sifatsizni sifatli demaydi. U aniq xulosa qilib beradi. Chunki u shu xizmatini orqali daromad ko'rmoqchi laboratoriya. U biznes. U demak, hech qachon bittikda holat uchun endi o'zini obro'yini buzmaydi. Sifatsiz deb aniqlangan holatni bu yerda davlat idorasining xodimi va u yerda tizim, bosqich, pog'onalari bor, xat chiqariladi. Endi xat chiqarilgandan keyin darrovda uni sifatsiz deb aytib korxonaga ogohlantirish mexanizmi kiritildi. Ogohlantirgandan keyin u yerda korxona, mana biz bu jarayonda o'tyapmiz. Agar sifatli mahsulotini laboratoriya sifatsiz deb xulosa berib qo'ysa ham, kelib isbotlab beryapti. Laboratoriyani kompetentligi ham o'zi shu tasdiqlayaptiki, endi laboratoriya ham to'g'ri aytyapti. Ertaga sifatlini sifatsiz deysh ham qiyin, sifatsizni sifatli deysh ham ertaga nazorati bor. Sizning savolingiz davomi o'sha endi sifatsiz deb aniqlangan narsani bu yoqda xat ketadi bojxonaga va bizga. Endi uni sifatli deyish uchun bu yoqda kimdir bir narsa qilmaydi. Faqat yana takroriy sinov. Takroriy sinov, takroriy o'rganish natijasiga qarab turib, u o'zi mahsulotni sifat agar sifatli bo'lsa yoki namunasini olib kelib tekshirganda sifatsiz aniqlangandan keyin tamom. Bu sinov, bular masalan o'sha
belgilengen prezidentimiz tomonidan berilgan moratoriyaga kirmaydi. Mana tekshiruvlar bor, masalan tadbirkorlar. Bu tekshiruv emas. Bu ko'ryapsizmi? Mahsulotni nazorat bu. Sinov. Mahsulotni mana sertifikatlashtirish bu qanday tushunamiz? Mahsulotni sifatini risk analiz asosida, tanlama tahlil asosida tanlab olinyapti. Korxonaga borilmayapti. Tadbirkor bilan yuzma-yuz ko'rishmayapti. Tadbirkor bilan ko'rishilmayapti. Tadbirkorning faoliyatiga aralashilmayapti. Bu namuna tanlab olinyapti. Namuna belgilangan tartibda tanlab olinyapti, tekshirilyapti, laboratoriya sinovi qilinyapti-da chiqqan natijasi tadbirkor qo'liga berilyapti. Agarda sifatsiz bo'lsa, mahalliy ishlab chiqaruvchi bo'lsa, unga ogohlantirishdan keyin chora tadbir qilinadi. Sifatini oshirish, sifatini to'g'irlash bo'yicha. Sifatini oshirib to'g'irlagandan keyin u o'zi mahsulotni sinovini qiladi. Sinovini qilgandan keyin demak ishlab chiqaruvchi biladiki, xohlagan payt, xohlagan davrda bu yana sinovi amalga oshirilganda moliyaviy jazo qo'llanish belgilandi. Mana shu siz aytgandek va ma'muriy ertaga moliyaviy va ma'muriy jazoni ko'z oldiga keltirib turib, endi bozorga sifatsiz chiqarmaydi. Chiqarsa agar shu aniqlansa, bu yoqda jazo qo'llaniladi. Hozir masalan mahsulot baholash deb aytyapsiz. Biz bilganimiz halol sertifikat masalasi haqida ko'p aytildi, lekin ko'pchilikda ko'rmadik-da biz halol sertifikatni. Shu bo'yicha hozir qanaqa ishlar, qanaqa holatda, misol uchun halol sertifikat berilyaptimi? Eksport mahsulot bo'lsa beriladi. U bizda majburiy emas. Majburiy emas va uni ehtiyoji ham yo'q. Chunki mahsulotning sifati, xavfsizligi ko'rilyapti. Bizda siz aytgandek o'sha mahsulotni o'zi ishlab chiqarish o'zi belgilaydi mana. Sertifikatlar hammasi ixtiyoriy. Shuning uchun agar eksport qiladigan mamlakatida bu majburiy bo'lsa, korxonalarga sertifikatlar olishyapti, ayniqsa mana shu mahsulot ishlab chiqaruvchilar xorijiy mamlakatlarni, chunki xorijga chiqish uchun halol sertifikat ham tan olinishi kerak. Xorijiy mamlakatdan sertifikatlash idoralarining xizmatidan foydalanib, eksportyor korxonalari mahsulotlarni sertifikatlashyapti. Lekin ichki bozorda bunga masalan bir hech qanaqa bir ehtiyoj, ortiqcha ehtiyoj shart emas. Lekin agar kimdir kelsa, shu sertifikat olmoqchiman desa, bemalol topshirib o'tishi mumkin. Mahsulotiga qarabda. Masalan, ertaga haligi nima deydi, har xil mahsulotlarga ham O'zbekistonda mana iste'molchi bunday olib qolsa, mana siz aytyapsiz, o'zi xohlasa, mana eksport qilmoqchi bo'lsa bemalol. Xohlasa bemalol. Ixtiyoriy. Ixtiyoriy. Unaqa bir, lekin boshqa holatlarda mana aytaylik, mahsulotni sifatini ta'minlash majburiy. Lekin u halol uni bir sertifikatlashtirish yoki belgisini ham bir to'g'ri qo'llanish kerak-da. Ming afsus, shunday bir holatlar bo'lyapti. Ayrim sertifikatlashtirish, xorijdagi sertifikatlashtirish idoralaridan halol belgisini olib mahsulotni chiqaryapti, lekin endi shu mavzuni ko'tardingiz. Masalan, agar kalbasani kalbasa deb sotsa, nafaqat ichida bir haligi aytaylik bir moddalarda bo'lmasligi, balkim uni ichi ham shu yozuviga mos bo'lish kerak-da. To'g'ri. Shuning uchun u juda katta mas'uliyat. Buni agar kimdir shunaqa olaman desa, agar u juda katta mas'uliyatni o'ziga oladi. Shuning uchun ham bu yerda majburiy emas, to'g'ri tushunish kerak-da. Lekin mana hozir texnik tartibga solish yo'nalishi bo'yicha faoliyat yurityapmiz. Kalbasa mahsuloti va ruschalab ayt, kalbasni izdeylar. Juda katta farqi bor. Kalbasani ichida o'sha 70%, 80% go'sht birinchi sortli go'sht bo'lishi kerak. Shuni standart talablar shunday belgilangan. Endi kalbasa mahsulotlari agar bir kalbasni izdeylar deb agar olsak, bu yerda naqa talab yo'q. Shuning uchun iste'molchi ham bilib uni oladi. Hozir biz shuning uchun shu mahsulot ishlab chiqaruvchilarga shuni aytyapmiz, yoritayapmiz. Sizlar endi mahsulotlar yoritinglar. Zgushonka bo'lsa zgushonka deylar. Zgushonkaga o'xshash mahsulot bo'lsa zgushonkaga o'xshash mahsulot deb aytinglar. Yozinglar, shu markirovkaga juda katta e'tibor beriladi. Shu markirovkada hamma narsa yoziladi. Mol go'shimi, tovuq go'shimi va boshqami, uni miqdori, uni kaloriyasi, uni nimasi, hammasi muddatlar shu. Albatta, menimcha bu talab to'g'ri, o'rinli. Ana shu talabni hozir biz mana shu davlat nazoratini amalga oshirganda shunga e'tibor beramiz. Mana shunday holat bo'ldiki, endi nomini aytmayman, hozir ishlab chiqaruvchini aytyapti.
Sgushonniy molako deyapti, namoloshniy osnova deyapti. 8.5% yog'ligi deyapti. Biz aytyapmiz, mana ko'rdik, tekshirdik. Aka, sizning mahsulotingiz 8.5% sutni yog'i hisobidan, sutni hisobidan 8.5% emas ekan-ku, o'simlik yog'idan hisoblagan. Desak, ha deyapti. Palma yog'i hisobidan 8.5%ga erishyapti. Bu iste'molchini ham oldayapti. Bu standartda mumkin emas unaqa qo'llanilishi. Keyin süt mahsulotlari süt asosida deb yozgansiz dedim. Qani süt bunun ichida? Hech bir sutni ko'rmadik deyapmiz. Sutni zardobi bor-ku deydi, o'sha deydi. Endi qanchalik bu to'g'ri keladi, endi biz ham aytdik. Kelinglar. O'zida ham bir vijdon insof bo'lish kerak edi. O'zida vijdon. Biz deydi, tepada qora qilib yozib qo'ygan sut asosida 8.5% go'shtni malako va tarkibida haligi zardob o'simlik moyi deb yozib qo'ydim-ku deyapti. Qaysi iste'molchi buni o'simlik moyi yoki buni ichida bo'lish kerakligi bo'lmasini qaydan biladi? Siz endi buni sgushonniy molako demang bo'lmasam. Naqa deb yozmang deb. Endi nimaga buni aytyapman? Mana shu tartiblashtirish shundan iboratda. Qo'yib bersangiz, o'z mahsulotining sertifikati ham bor. Lekin mana shu davlat idorasini hozir bizning vazifamiz bozorda shu kalbasami, kalbasa sgushonniy molako mi agar sgushonniy molako va hokazo narsalarini hozir tartiblashtirib nimaga buni aytyapman juda ko'p ishlab chiqaruvchi mahalliy ishlab chiqaruvchilar halol qilib sifatli qilib ishlab chiqaryapti juda ko'p ishlab chiqaryapti mana bozorga kirsangiz xudoga shukur milliy mahsulotlarimiz ham juda ko'payib ketyapti mahalliy sanoat tez rivojlanyapti-da ko'p bo'lyapti-da shu korxona shu mahsulotlar juda ko'p bo'lyapti lekin ayrim bitta ikkita mana shunaqa haligi nohalol ishlab chiqaruvchilar nin natijasida siz bilan biz bozorda o'shini iste'mol qilsak, agar sifatsiz deb aytyapmiz-da, lekin mahalliy ishlab chiqaruvchilarning sifati juda yuqori. Yaxshilab qarasak, chunki tabiatimiz, iqlimimiz, sharoitimiz, ana bu mehnat korxonalaridagi ishlayotgan ishchilarimizning ishga bo'lgan munosabati tubdan farq qiladi boshqa. Juda sifatli mahsulot ishlab chiqaruvchilarim juda ko'p. Shuning uchun ham odamlar, iste'molchilar borib turib juda bozorda bu sifatiga qarab iste'mol qilib, keyin doim shuni iste'mol qiladi. Mana o'zi shu o'z asosiy. Siz bir marta olib, agar adashsangiz, qaytib shuni mahsulotdan olmaysiz. Olmaysiz. Lekin shunday bo'lsa ham, shunaqa bir marta bo'lmasligini ham yo'lga qo'yish bizning vazifamiz bo'ldi. Tirishdagi katta rahmat suhbat uchun. Savollarimizga javob oldik bugungi va keyinchalik yana savollar bo'ladigan bo'lsa, bu suhbatlarni davom ettiramiz. Suhbat uchun katta rahmat. Sizning har bitta savolingizga ketida kimnidir o'sha muammosi turibdi, o'sha mana kalibrovka aytdingiz, boshqasini aytdingiz. Sizlarga rahmat. Mana shu sohaga befarq bo'lmaganlar uchun, demak, o'sha tadbirkor, ishlab chiqaruvchi, xalqda nima masala bo'lsa, o'sha bizga sohaga oid bo'lsa, mana shunaqa muloqot orqali buni biz ham bilamiz. Mana demak, men ham aytdimmi, meteorologiya sohasida 80% erishdik, shu yilda oxirga yetkazamiz deb. Bu men uchun mas'uliyat. Shu meteorologiya instituti bilan buni oxirga yetkazishni. Mana oziq-ovqat xavfsizligini siz jon kuyuktirib, bir xavotirda bo'lib, oziq-ovqat xavfsizlik qanday bo'ladi deyapsiz. Demak, bu yanada ham bizni majburlaydiki, sizni shu savolingiz kechagi bugungi kundan ko'ra 2 karra, 2 hissa ko'proq shu tartiblashtirib, ko'proq shuni ishlab, shu mavjud laboratoriyalarni to'liqroq ishlatib, shu xavfsizlik ta'minlashga. Chunki biz shu narsaga erishishimiz kerakki, bizni iste'molchilar amin bo'lish kerakki, O'zbekistondagi iste'mol qilayotgan mahsulotlariga to'liq ishonish kerak. Bugun ishonishadi. Shuning uchun ham hammasi xarid qiladi, lekin ayrim mana shu bir holatlarni importdan kelganmi yoki boshqa bo'lganmi, sifatsiz mahsulotlarini bartaraf qilsak, buning uchun butun imkoniyatimiz bor. Mana shu farmon qarorida butun imkoniyatlar, butun sharoitlar, mana shu nima ta'minlash qaratilgan lozim bo'lgan shu instrumentlari, shu mexanizmlari bo'lsa, hammasi yaratib berildi. Va yana bitta misol, endi uzr nima qilaman? Respublika hukumat komissiyasi bilan hamkorlikda, ya'ni hisobot berib ishlash shu farmonda ko'rsatildiki, tashqi savdo, investitsiya, mahalliy sanoat va texnik jihatdan tartibga solish masalalarini ko'rib chiqadigan respublika komissiyasiga vazifalar yuklatildi, qo'shimcha vazifalar. Ya'ni texnik jihatdan tartibga solish agentligining hisobotini, hududlarda faoliyatining hisobotini eshitish, natijadorligini ko'rib borish. Bu respublika komissiyasining nazoratida bo'lganligi ham operativ tarzda muammolarni yechishi, mavjud muammolarni bartaraf etish hamda natijadorlikka erishish. Shu respublika komissiyasining ham talablaridan birinchisi, mana yaqinda ham yig'ilish bo'ldi kechagi kunda, mahsulot sifatini ta'minlash,
eksport bob raqobat mahsulot ishlab chiqarishga ko'maklashish, ichki bozorda mana shu aqlli siyosat, aqlli nazoratni yo'lga qo'yish natijasida raqobat muhitini yanada ham rivojlantirish, raqobat, halol raqobat muhitini rivojlantirish vazifalari qo'yildi. Masalan, faqat men o'zim savollarim emas, juda ancha vaqtdan beri yig'ilib kelayotgan ko'p tadbirkorlarni, fuqarolarni masalan, bizga kelgan murojaatlari, shular asosida bir jamlangan savollar bo'ldi-da. Shu sababli ham ancha-muncha savollarimizga menimcha men o'zim ham undan tashqari mana hozir yetkazadigan bo'lsak, jamoatchilik ham javob oldi. Agar yana qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, taklif bor. Farmon mana qabul qilindi. Bir oy, 40 kun, 50 kun bir oralig'ida oziq-ovqat mahsulot ishlab chiqaruvchilar oziq-ovqat mahsulotlarini sertifikatlashtirishlarini vakillari bilan siz bilan birgalashib suhbatlashsak. Juda yaxshi bo'ladi. Oziq-ovqat mahsulotini ishlab chiqarish uchun import qiladigan korxonalarning vakillarini chaqirsak, so'rasak, korrupsiya yo'q bo'ldimi, yo'qmi? Mana shu ixtiyoriyga o'tish natijasida qulaylikni sezdinglarmi? Ishlab chiqarish hajmingiz ortdimi? Yangi standartlar bilan tanishdingizmi? Va tanishish imkoniyati qulayligini sezdingizmi degan savollarni mana bugun bergan savollaringizni men aytayapmanki shu narsada ishlayapmiz deb. Mana shu bir qisqa muddatda, uzoq emas, qisqa muddatda siz bilan birga shu vakillar bilan uchrashsakda qani qanaqa bir javob olamiz. Bu o'ylaymanki eng xolis baho bugungi suhbatimizga ham baho ana shu kuni beriladi deb o'ylayman. Katta rahmat. Rahmat suhbat uchun. Rahmat.